Allohdan gunoh qilib tavba qiladigan bormi tavba qilib oling xudo taolo gunohingizni kechaman deyapti deb nido qilar ekan yana bir farishta duolari bormi so'raydigan hojati bormi hojatingizni so'rab oling xudo taolo ui astajiblakum deyapti duo qilinglar ijobat qilaman deyapti yana bir farishta nido qilar ekan yani. xudodan rizqni so'raydiganlar bormi rizqni so'rab olsin qancha rizq kerak bo'lsa mana rizq beraman deyapti deganda uxlab yotsa ya yani. unga qanaqa qilib rizq beradi namozibonda to'rtda bo'ladigan bo'lsa u sakkizda tursa bu rizqni olloh o'zi bir farishtani buyurib bandalarimga ayting e'lon qiling mendan rizqni so'rab olsin desa u vaqtda uxlab yotib turib sakkizda turib bugun ham ish ya bugun ham bozor kasal haqiqiy xudo rizqni so'ragin degan vaqtda rizq so'ramasin payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu ala alayhi vasallam aytgan ekanlarki yer shu biz yashab turgan yer uchta odamdan har kuni xudo taologa dod deb nola qilar ekan hali aytadiku dastingdan dod deb yara uch toifa insondan ollohga dod deydi ekan qarang zino qilib g'usl qilguchidan dod deydi ekan zino qilib g'usul qilguvchidan xudoga dod deydi ekan shuni iplos suvi tepamga tushmas ekan deb dod dey nohaqdan odam o'ldirib qon to'kkan odamdan nido qilar ekan nohaqdan bir mo'minni qonini to'kdi deb u ham yer ham dod derekan uchinchisi subhdan kun botguncha kun chiqquncha subhdan to kun chiqquncha uxlab yotganlardan ham xudo taologa dod der ekan ey parvardigor bular g'aflatda yotibdi der ekan ya'ni namoz bomdodni o'qiba yotganga ham shuncha vaid bor ekan biz shunaqamizda salom beramizmi tashlaymiz o'shandan ham dod der ekan endi namozi bomdodni o'qimaganlarni qo'yavering u yuzta domlaga borib duo ham endi qo'yadi keyin olgandaham 'shaning uchun agar xudoni shunaqa ulug' mehribonligini bilganimizda qarang haligi zino qilgandan odam o'ldirgandi qatoriga o'sha subuh vaqtida uxlaganni ham qo'shib qo'yib o'sha o'shanbilan barovar ekan uni ham gunohi o'sha bilan barobar ekan shuning uchun payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam bir kun shunday xonadonlariga kirsalar oysha siddiqa onamiz uxlab yotgan ekanlar o'sha oa vqt subhsodiq muborak oyoqlari bilan oysha siddiqa onamizni tepib yo oysha